Parazitlar. Ular boshqa organizmga yopishib olib hayot kechiradi. Ular xo'jayin organizmni qoni, suvi va oziq moddalarini tortib olib, uni batamom o'ldirmaydi. Uni kasallantirib olib, unga zarar yetkazadi va o'z ipchalariga bog'langan qo'g'irchoq misol hayot kechiradi. Parazitizmning ilk belgilari taxminan 300 million yil avval aniqlangan. O'shanda hamma narsa hayotga kelib, o'z evolyutsiyasi bosqichlarini boshlayotgan edi. Hasharotlar ham shu guruhda edi, biroq ularning dunyosida hayot haddan tashqari ko'payib ketdi va hasharotlarning ayrim turlari boshqalarga qaraganda tezroq rivojlandi. Tabiat o'sha adolatsiz muvozanatga qarshi turish uchun parazitlarni yaratdi. Endi boshqa hasharotlar bilan to'g'ridan-to'g'ri jang qilish o'rniga parazitlar ularning borligiga qarshi bo'lmagan yoki ulardan mutlaqo sezmaydigan xavfsiz mavjudotlarni bildirmasdan qidira boshlaydilar. Tabiat o'zining dahshatli ijodlari bilan tanilgan va parazitlar shubhasiz bu ro'yxatda bor. Biroq entomofag parazitlar oddiy parazitlar bilan taqqoslaganda mutlaqo farq qiladi. İlk parazitlar 300 million yil oldin paydo bo'lgan. 250 million yil kerak bo'lgan ular rivojlanib bo'lishi uchun. Ular qahrabo tosh ichida saqlanib qolgan qazilmalar ari o'z tuxumlari kapalak qurtiga qo'yayotganini ko'rsatadi. Yana 100 million yil o'tgach, kimdir bundan ham ko'prog'i kerak deb qaror qildi. Shunday qilib, biologik ongni boshqarish paydo bo'ldi. Ssenariy odatda quyidagicha ketadi. Ma'lum bir turdagi parazit ari kimyoviy belgilar orqali kapalak qurtini topadi va unga bir vaqtning o'zida o'z tuxumlarini, zahari va immunitetini bosuvchi moddalarni yuboradi. Kapalak qurti yillar davomida yashaydi. Uning ichida esa lichinkalar o'ziga uy qurib, yurak va muhim organlarga tegmagan holda hayotiy muhim bo'lmagan to'qimalar bilan oziqlana boshlaydilar. Inson o'ylashi mumkin, axir bu hasharotning immuniteti bor-ku, lekin gap shundaki, immunitet tizimi qarshilik ko'rsata olmaydi. Chunki ona ari tomonidan avvalroq kiritilgan immun bosuvchi agentlar o'z vazifasini bajarib bo'lgan. Tizim lichinkalar hamma narsani g'ajiyotganini faqat kuzatib tura oladi xolos. Ma'lum bir vaqtda lichinkalar tanani kemirib chiqadi. Keyin ular kapalak qurti yonida pilla o'rab, o'zgarish bosqichini boshlaydi. Kapalak qurti esa hali ham tirik. Nima uchun axir unda unday ehtiyoj qolmadi-ku, lekin ehtiyoj bor edi. Kelajakda ari bo'ladigan bu lichinkalarni kim himoya qiladi? Va eng qiziq tomoni, bitta jasur lichinka askar o'zining kelajakdagi hayotdan voz kechib, kapalak qurtining ichida qoladi. U do'stlarini himoya qilish uchun qurtning harakat ko'nikmalarini boshqaruvchi biologik nazorat tuguniga aylanadi. Tadqiqotlarimning aynan shu nuqtasi menda mutlaqo qiziqish uyg'otdi. Vaqt o'tib, miloddan avvalgi 400-yilda Aristotel bir hasharotning ichida boshqa hasharotlar chiqib kelayotganini ko'radi. Biroq asbob-uskunalar va zarurat yo'qligi sababli u bunga buncha e'tibor bermaydi. Shunday qilib, u bu muvozanatni shunchaki chekkaga surib qo'yadi. 1600-yilga kelib Francheska Redi chivinlar tegishi mumkin bo'lgan go'shtdagina qurtlar paydo bo'lishini kashf qiladi va shu bilan o'z-o'zidan paydo bo'lish nazariyasini inkor etadi. Entomofag parazitlar evolyutsiya nazariyasining markaziga aylanadi va odamlar ularga mutlaqo qiziqib qoladi. Bugungi zamonaviy dunyoda esa bu parazitlar biz uchun foydali vositaga aylandi. Qishloq xo'jaligida ular bog' dalalarda shira, qurt va qo'ng'izlar populyatsiyasini nazorat qiluvchi ko'nikmaga aylandi. Bu usul hozirgacha qo'llanilib keladi. Pestitsid va strategiyalardan ancha ustun ekanligini ko'rsatmoqda. Ilmiy jihatdan esa ular bizga tabiatda yashab qolish mexanizmlarini tushunishga yordam beradi. U haqiqatdan ham hayratlanarli. Tanlab ishlovchi immun bosuvchi zahar genlarini boshqarish tizimini o'g'irlash, biologik ongni nazorat qilish. Hazillashyapsizmi?
Imkoniyatlar amalda cheksizdir. Butun dunyo bo'ylab olimlar ushbu mavzularni faol o'rganishmoqda. Bu esa tibbiyotni yanada chuqurroq darajada amaliyotda qo'llanishimizga yordam berishi mumkin. Xulosa qilib aytganda, parazitlar barcha davrlarning eng muvaffaqiyatli hayot strategiyalarining biriga erishish uchun kerak.